Assalomu alaykum aziz hamyurtlar. Viloyatimizga tashrif buyuruvchi mehmonlar. Hozirgi kunda viloyatimizning Sharof Rashidov tumani, Sharloq mahallasi hududidan o'tuvchi Tur R35 Jizzax Gagarin avtomobil yo'lining 0 hamda 1 kilometrlar oralig'idan o'tuvchi Sangzor daryosi ustiga qurilgan ko'prikning ta'mir talab holatga kelib qolganligi aniqlangan. Ushbu ko'prikda ta'mirlash ishlari olib borilayotganligi munosabati bilan transport vositalarining harakati vaqtincha cheklangan. Shu bilan birgalikda Jizzax shahar Amir Temur mahallasi hududidan o'tgan Tur R38 Uchtepa Jizzax avtomobil yo'lining 33 kilometrdagi temir yo'l ustiga qurilgan yo'l o'tkazgich ham ta'mir talab holatga kelganligi, o'rganishlar natijasida yo'l o'tkazgich yuk avtomobillarini ko'tarish qobiliyatiga ega emasligi aniqlangan. Ushbu yo'l o'tkazgich bilan bog'liq sodir etilishi mumkin bo'lgan hodisalarni oldini olish maqsadida O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati ko'prik qurilish trist unitar korxonasi tomonidan mavjud yo'l o'tkazgich yon tomonidan yangi loyihalangan yo'l o'tkazgich qurilishi boshlangan. Kelgusida ushbu yo'l o'tkazgichda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan baxtsiz hodisalarning oldini olish maqsadida yuk avtomashinalari va yo'lovchi tashuvchi avtobuslarning harakati vaqtincha cheklangan. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 25 oktyabrdagi 2022-2023 yillarda mahallalar infratuzilmasini yanada yaxshilash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 408 sonli qarori ijrosini ta'minlash maqsadida Jizzax shahar Toshloq mahallasi hududidagi Sharof Rashidov shoh ko'chasi Jizzax tibbiyot texnikumi ro'parasida yerosti piyodalar o'tish yo'lagini qurish ishlari boshlab yuborilgan. Ushbu Jizzax shahar Sharof Rashidov shoh ko'chasida yerosti piyodalar o'tish yo'lagi qurilishi davrida Sharof Rashidov shoh ko'chasi bo'ylab harakatlanayotgan transport vositalari harakat yo'nalishlari ishlab chiqilib, transport vositalarining harakati vaqtincha cheklanganligini ma'lum qilamiz.